Assalomu alaykum. Men Fibrilik kompaniyasida vitse direktor statusida tajribatva manzuraman. Men bugun biologik faol qo'shimchalar haqida ozgincha ma'lumot bermoqchiman. Men bugun tanlagan mahsulotim mastop mahsuloti. Mastop mahsulotimiz artikl kodi 156-42. Mastop mahsulotimiz o'simlik yog'larining aralashmasidan hosil bo'lgan. Mastop mahsulotimiz ayollarimizda mastopatiya, ko'krak bezi og'riqlarida yordam beradi. Mastop mahsulotimiz immunitet tizimimizni qo'llab-quvvatlashga yordam beradi. Mastop mahsulotimiz ayol qizlarimizning hozirgi kunda eng kerakli dolzarb mavzulardan biri bo'lib turibdi. Shuning uchun men aytmoqchimanki, ayol qizlarimizga mastop mahsulotini bemalol tavsiya qilsanglar bo'ladi. Nimaga deganda, meni o'zim mastopatiyam uchun mastop mahsulotini iste'mol qilganman. Menda hozirgi natijam juda ham a'lo. O'rtoq ayollar, go'zal singillar, hammangizga mastopatiya uchun va sizlarning go'zal hayotlaringiz, go'zal farovonligingiz uchun, sog'liklaringiz uchun sizlarga mastop mahsulotini tavsiya etaman. Ayollarimiz, qizlarimiz hamma sog' salomat va go'zal bo'lib yurishlaringizni tilayman.